Mana, Rossiyaga salom yo'llayapti. Rossiyada bo'lib kelaman mashina. Rossiyani men bo'lasizlar, faqat videoni oxirigacha iloji boricha oxirigacha kuzatinglar va juda ham qiziq bo'ladi videolarimiz. Mana, zavoddan borib olmoqchi bo'lganlar, necha oy kutadi mashinani olishga? 79 qashda olishga 80 million bo'ladi. Yo, olishga 80 millionga tushadi, to'g'rimi? Necha oy kutiladi o'shanda? Ha, bir oy qashda hozir, bir oy ham emas. Bir oyga ham bormayapti. Bormayapti. Ha, mana qaysi mashina sotildi? Necha pulga? Labo 7150 ga ketdi. Yili necha edi? 2018 mana. Labo avtomashinasi Toshkentniki ekan, ha? Vodiyga ketdi. Vodiyga ketdimi? Mana. Savdan boshla. Savdan boshla. Boshlan, yaxshi ko'rinyaptimi? Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, kanalimiz obunachilari. Bugun mana 1-noyabr haftaning yakshanba kuni Jizzaxga yana yetib keldik. Mashinalar barchasini chiqarib beramiz. So'ragan mashinalaringizni bir qatorda mana shu qatorda tushamizda. Hozir Nexa 1, Nexa 2lardan va Damas Matizlardan chiqaramiz. Bu qatorda bo'lsa Lacetti'lardan, Gentra'lardan chiqarib beramiz. Agar kanalga obuna bo'ladigan bo'lsalaring, bittadan like bosib qo'yib, kanalga poddashka qilib, xudo xolasa yaxshi-yaxshi videolar tayyorlab beramiz. Xudo xolasa manchasi yaqin kunlarda yonib qoladi. Bizlar qo'llab-quvvatlasanglar, chiroyli video chiqarib boramiz. Qari bo'lmasa boshlar. Damas avtomashinasi ishlab chiqarganlik 2020-yil. Salondan kelganing qancha bo'ldi, amaki? 2 oy. 2 oy bo'ldimi? O'tgan bozor o'tgan yakshanba chiqarmaganmidik mashinangizni? Bundan yo'q. Kelgani 2 oy bo'lgan ekan. Bu Damas'ning eng yaxshisi. 5 talik korobka. Aka aytilish qancha bo'ladi mashinani? 83 deyapmiz. 83. Gaz qo'yilganda. Gaz qo'yilgan ekan. Xarajat qo'ygansa. Petnolari yo'q. Kraskalari hali pachka turibdi hammasi. Variantlarga qilib beraverasizmi? Variantlarga qilib beramizmi? Beramiz. Variant ham qilib beramiz. Boshidan 3-4 ming bo'lsa, qolganini ajanaga bo'ladi 4-5 oyga. Xo'p, yangi pachka bo'ladigan bo'lsa, mana tanishib o'tamiz. Yurgani qancha ekan? Mashinaning yurgan holati. Yurgani 236. 236 km yurgan ekan. Poyklar qo'ygan ekansiz. Qanaqa o'zgartirishlar kiritgansiz mashinaga? Mana rolovlar qo'yilgan. Rol mana bu kojalar o'rnatilgan ekan. Gaz 65 tal gaz o'rnatgansiz. Ha, mana. Xullas o'zining audio sistemasi, mexanika mana shu holatda mana mashinaning ko'rinishi hali pachka. Pachka mashina, polga tashlab qo'yilgan. Xullas yap-yangi mashina ko'rib turibsiz. 2020-yilda mashinasi ochilib yopilishlari ham yaxshigina. Qolgan mashinaga qaraganda poliklar mana. Mana mashinaning pachka holati. Balonlar o'zini kradnoymi? Mana radnoy o'zining baloni metan 65 tal metan o'rnatib qo'yilgan. Orqasini taqqilatib ochadigan bo'lsak, mana telefon nomerlari bilan 91-99-66-55 raqamiga telefon qilib bog'lanasiz. Zapaskalari uchib ketdi mana. Zapaskalari tayyor turibdi. Xullas ideal mashina. Variantlarga ham qilib berar ekan. Xudo xolasa 3-4 ming puli borlar bemalol kelib telefonlarga telefon qilsangiz, xudo xolasa kelishtirib variantni qilib berar ekan. Naq pulga keladigan bo'lsak, 81 atroflariga gaplashaversa bo'ladimi? Shunday. 81 atrofiga gaplashaversa bo'ladi. Agar zavoddan olaman desangiz, qancha vaqtda chiqib beradi, amaki? Zavoddan olgandan arzon qilib beryapti. Yo'q, to'g'ri. Masalan, zavoddan borib olmoqchi bo'lganlar, necha oy kutadi mashinani olishga? 79 qashda olishga 80 million bo'ladi. Yo, olishga 80 millionga tushadi, to'g'rimi? Necha oy kutiladi o'shanda? Ha, bir oy qashda hozir, bir oy ham emas. Bir oyga ham bormayapti. Bormayapti. Ha, mana so'raganlarga Damas avtomashinasi ideal holatda, pachka holatida, gaz qo'yilgan, 81 atrofiga telefon qilib o'rish kerak. Faqat mana so'raganlarga Damas avtomashinasi. Mayli aka, savdoz bersin, savob bo'ling, telefon nomerlari aytib o'tdik. Mayli, ishingizga rivoj. Aka gapiring, mana epika mashinalar bor ekan, variantlarini qilib beraverasiz? Variantlarini 3-4 ming bilan kelaversin, ha? Telefon nomerlaringizni ayting. 208-4097. 97-208-4097. 4-4. Udar ekan nomerlaringiz, ha? Chiroyli qilib berasiz, xolasa. Mana.
Captiva'nın egasi, yana Captiva'lar bor deyapti. Agar obunachilarimiz Captiva'dan zakaz qiladigan bo'lsa, bir chiroyli obzor chiqarib beramiz Captiva'larni narx-navosini. Hammas avtomashinasi ko'rdingiz ideal holatda yilga keladigan bo'lsak 2011-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Mana ko'rinishlari, mana shu holatda aka petnosa keladigan bo'lsa, qaysi tomonda petnolari bor? Hech qayerda, toza. Hamma joy toza, javob. Petno yo'q, tosh tekkan joylari. Tosh tekkan joylari bor, bor. Yo'l yurgandan keyin tosh tegadi aka. Qayer mashinasi? Zarbdordi mashinasi ekan. O'zgartirishlar qanday o'zgartirishlar kiritgansiz mashinaga? Qilmaganmiz hech qanaqa. Hammasi rad, balonlar o'rnatib qo'yilgan, balonlarning holati ideal holatda, ichki holatini ko'rsatadigan bo'lsak, ichki holati mana shu ko'rinishga ega. Bu 5 talik deyiladimi? 5 talik. Vodiy sadosini pasaytirib turamiz. Yurgan holati 132 000 ushbu avtomashina yurib qo'yilgan ekan, polisda tashlanmagan. Mana shu holat salonlar, audio sistemasi, o'zining audio sistemasi o'zgartirish kiritilmagan mashinaga. Xullas, kraska bo'lgan joyi yo'q. Yo'q, kraska bo'lgan joyi yo'q. Bir qo'lmisiz yo ikkinchi qo'l? Bir qo'l, ha? Yo'q, dehqonchilikmi yo tirichilikdanmi? Dehqonchilik. Mana shu holatda mashina pastlari ko'rib turibsiz. Qayer yuk tashig, odam tashiganmi aka? Yo'q. Chol kampir minib yurgan. Chol kampir minib yurgan deysizda? Chi qo'llar o'rnatib qo'yilgan mana shu holatda. 11. Mana pastki holatlar. Aytirish qancha bo'lyapti, aka? 55 aytdi. 55. Bozor necha pul qildi? Bozor 48 qildi. 48 million qildi. Bermadingiz. Yo'q. 49-50 atroflarda gaplashsa bo'ladi. Ha? Mana mashinaning ko'rinishi 65 talik metani mavjud. Mashinada mana bu tomonlari, mana shu holatda mashinani gulliman degan tomonlari bor ekan. Yili necha yilini? 11. 2011. Mana 2011 ning Damas avtomashinasi. Op, ochib ko'rsatadigan bo'lsak, mana shu holatda zapaskasi almash zapaskasi ham eskiroq ekan. Mana shu ko'rinishga ega Damas avtomashinasi. Faralari o'zinikimi? O'ziniki. Hammasi o'ziniki. Bir qo'l mashina dedingiz-a? Bir qo'l mashina. Mana shu ko'rinishga ega. Orqa balonlari lissiq holatga yaqinlashib qopti. Mashina ham ko'rinishi mana shundan iborat. Petno kraskasi ga javob deyishdi. Mana Damas'ning saloni. Eshiklari. Mana paroqlari mana shu holatda. Так, olib tomonini ko'rsatadigan bo'lsak, mana shu holatda. Qancha bo'libdi aka, o'g'il? Charchamadingizmi? Sog'lig'i yaxshimi, tuzukmisiz? Mana 55 bo'ladigan. Mana shu holatda. Aka, variantga yengillik qilib berak, boshim 3000 dollar berib qolgan 2 oyga. Kelmaydi mashinaga. Eng oxirgi chiroyli narxni aytib o'ting. 50. 50. 48 naqd sanaydigan bo'lsa, bozor necha pul qildi dedingiz? 48. 48 qildi. 48 bermaysiz. 49 ta lekin berasiz. Yo'q. 50 mi? 50 bo'lsa beramiz. Mana uyda ham o'zimiz qo'shnilar ham so'ragan. Aytdim, bozor ko'ramiz, boshqa bo'lsa qaytib kelamiz. Qayerda mashin zarbdor? Zarbdor. Telefon nomerini aytib o'ting. 94lik. 94lik? 199. 199 7039. 7039 telefon raqami bog'lanib, ma'lumot olishingiz mumkin. Aka savdo ochib bersin, sog' bo'ling. Mashin narx-navosi qanday bo'lyapti? Mashin narxi baland. Baland, ha? Baland. Damas avtomashinasi ishlab chiqarilgan yili 2019. Yurgan holati qancha ekan? 76 000. Mana ko'rinishi 5 talik. 2019. Balonlar radnoymi? O'ziniki radnoy. Nima o'zgartirish kiritgansiz mashinaga? Hech narsa o'zgartirish kiritmayman, gaz qo'ydim. Faqat gaz qo'ygansiz. Polik qo'yinatgansiz, chi qo'llar? Petno kraskasi keladigan bo'lsa, qaysi tomonda petno kraska? Petno kraska mana shu yerda bor. Mana shu tomonda urilgan joy bor kichikroq. Yo'q, urilmagan, daroza yopilib ketgan. Ha, daroza yopilgan. Qolgan joylari suyagi? Ha, bu yo'q, hech qayerga eshik tegmagan. Hamma joy toza. Faralar o'ziniki, hammasi radnoy. Hech qayer almashmadi. Mana ko'rib turibsiz, Damas avtomashinasi, mashina shunga qilinmagan, ichki holatlari, oyna ko'targichlari, barlari
barları yok. Audio sisteması özgartırılgan. Mekanika, yürgen xoğalatı 76.000 maşına yürgen eken. Salonlarının körünüşü, bana şu körünüşke ege hazır paslardan kursat ötamız. Bana şu xoğalat paskı tamamları. Aka aytırış kança olab maşına? 75.000. Varantiyan kubir uğramız mı? Yok. Hayır maşınası? Zarbdor mashinasi. Mana shu ko'rinishga ega. Pastlari. Linoleumlar qotirib qo'yilgan ekan salonning ko'rinishi. Kolonkasi o'ziniki, o'zgartirishlar kiritilmagan dedi, faqat 65 talik gaz o'rnatgansiz. 65 talik gazi bor, o'zining radnoy baloni. Mana pastlarining ko'rinishi. Ko'rib turibsiz, Damas avtomashinasi, o'zining hammasi radnoy. Orqasini ko'rsatamiz. Ay, to'xtang, aka, bunday turinglar. Mana shu ko'rinishga ega. Mana. Mana tomonni samirizdan qotirib qo'yilgan ekan. Mana tiniqgina Damas avtomashinasi. Aka, variantaga ham qo'yaveramizmi? Yo'q, variant yo'q. Variant qilib bermaymizmi? Yo'q. Faqat naqd pulgami? Qanchalarga endi bo'ladigan narxini aytib o'ting. Kattaga? Bo'ladigan narxini. Nechta bo'lsa beradi? 73. Bozor qancha qildi? Bozor 6800 dollar. 6800 qildi bermadingiz. Xo'sa 7000 qiladigan bo'lsa-chi? Yaqinlashib qolam 7000 ga. Yaqinlashadi. Mana bu qishda mana bu eriydi. 7000 nima? Muzlab qolsa oynalari, oynalari. Xullas. Zarbdorning mashina variantga yo'qkan, naqd pulga bo'lsa 7000 atrofida telefon qilaversin. Nomerda aytib o'ting. 93 293 4071. Mana mashina mana shu ko'rinishga ega, ideal holatda. Bitta chiqadi bu. Xudo xolasa YouTube ga chiqadi. Bittadan like bosib qo'ying, amaki. Mana. Ko'rinishi Zarbdorning mashinasi. Aka, savdoingiz bersin, sog' bo'ling. Aka, nech pul bo'ldi mashinaning narxi? Qaytdimi, oldingizmi? Oldi. Nech pulga? 40. Yurgani? 160. Yili? 2009. 2009 yashavoring. Nech pul bo'ldi narxi? 5000. Yili? 5000. Aka, narxi nech pul bo'ldi? 100 million. 100 million? Ye, qimmat ku aka. Narxi nech pul bo'ldi aka? Qaytdi bu ham. Avtomashinasi aytilishi 7000 bo'lyapti. Xullas, aka, bu yili nechchi mashinaning? 2019. 7000 so'rashyapti. Mana mashinaning ko'rinishi. Kraska qaysi tomonda kraska? Bitta petno bor mashinada. Bitta shu tomonda petno. Qolgan joyida top-toza. Qo'shimcha xarajat yo'q. Yangi mashina 2019-yil. Nima o'zgartirishlar kiritgansiz mashinaga? Faqat gaz qo'yilgan. Gaz qo'yilgan ekan. Xullas, variantlarga qilib beraveramizmi? Variantga yo'qmi? Mashinaning balonlari almashtiradigan vaqt yetib kelibdi. Balonlarni qo'yib berasiz? Radnoy balon deb. Mana tomonga laminatlar o'rnatib qo'yilgan ekan, chexollar poliklar tashab qo'yilgan, chexol o'ziniki. Barlari mavjud, mexanika, audio sistema o'zgargan, mashinada yurgani 58000 halol. Mana bu o'zgarishlar, mana bu tomonga yonadimi? Yonmaydimi? Yo'q, yo'q. Qora matodan tortib qo'yilgan ekan. Mana ko'rinishi. Variant qilib bermaysizmi? Boshdan bir 4000 5000 sanaydigan bo'lsa, variant. Yo'q. Barterchi. Gaplashib olsa bo'ladimi? Tirichlikdan buyog'i. Mana 2019-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi ko'rib turibsiz. Ko'ra tashilgan, mana to'g'ri ochib bo'lmaydi, mana holatda eshiklarning holati pastlari, poliklar tashab qo'yilgan. Bu tomondan ko'rinish saloni, tepalari mana ko'rinishi, o'zining kolonkalari mavjud, o'zgartirishlar unchalik kiritilmagan mashinaga. Faqat gaz balon qo'yilgan ekan, 4ta balonni yangilab beraman deb aytilyapti. 65 talik metani petno kraskasiga ham javob deyapti, ko'rib turibsiz holatini. Mashina 2019-yil, yomon emas, ideal holatda mashina. Orqasini ochib ko'rsatadigan bo'lsak, mana Damasning orqa ko'rinishi.
Damas'ın orka görünüşü. Mana ko'rib turibsiz, ideal holatda. İdeal holatda Damas avtomashinasi. Puliga keladigan bo'lsa 7000 aytilishi, xudo xolasa, baribir 200-300 dollar o'tib beriladi. Shu mashinaga oladiganlarga bo'lsa, mana mashinaning ko'rinishi. Nechta bir 200-300 dollar o'tib berasmi 7000 dan? Variant yo'q lekin, ha? Mana ko'rib turibsiz. Mashinaning holati ideal holatda. Qayer mashinasi? Shahardagi. Odam tashilganmi? Yo'q. Odam tashilmagan. Ukka ishlagan. Ukkam magazinim bor, ha. Magazin. Ha, magazin ishlatilgan. Mana shu ko'rinishga ega. Pastlari, mashina ideal holatda. Xullas 6700 larga telefon qilaversinmi? Bo'ladi. Bo'ladi, variant qilib beramiz. Telefon nomeringizni aytib o'ting. 207-77-99 99'lik 207 yok 91'lik 91'lik 207-77-99 Şüphir akalımda telefon kılıp malumat alışınız mümkün. Bitti bana şunun pet nosu var. Bakın cevabı cevabı. Maylaka savdaj versin sağ olayım. Bana otohonimizda Damas avtomashinalar bor ekan. Yili 2018 6. ay ekan. Aytilishi 7000 dediniz ha? 70 million. 70 million. 70 million desangiz. 70 million. A baribir 200-400 dollar o'tib berasiz, to'g'rimi? Ha, 1-2000 o'tib beraman. A petno sakka, petno kraskasi kerak emas. Qaysi onda petno kraskasi? Kraska yo'q, ipaklovka yo'q. Umuman kraskasi yo'qmi? Javob. O'zingizning mashinangizmi, bir qo'lmisiz? O'zim minganman. Ana. Qayer mashinasi dedingiz? Chaprashli zomindiki. Zomindiki ekan mana. Damas avtomashinasi ko'rtursiz, mashina ideal holatda, bovon o'zi mingan, balonlari ideal holatda. Xullas ko'rsatib o'tamiz, mejikar yo'q mashinani. Balonlar ideal holatda, bo, ishlanib ko'rsatib o'taylik. 13 kun bo'ldi qo'yganim. Bu yap yangi ekanda, ha? Ha, demal ko'ray. Yo, bismillah deb qani mana ko'rtursiz. Pastlari 2018-yil ishlab chiqargan Damas avtomashinasi. Chexollar o'zgartirilmagan, barlari mavjud, mexanika, audio sistema o'zgargan. Yurgan holati qancha yurgan holati? 102. 102000 yurgan ekan mashina. Mana shu holatda rollarga ko'jalar o'rnatib qo'yilgan. Tepa ham ko'ja bilan qoplangan ekan. Yo'g'i, bu mashina nima ish qilgansiz? Yuk tashiganman men. Yukmi? Ha. Ana. Xurmo tashiganman, o'rik tashiganman, shaftol tashiganman. Üzüm taşıganman. Xullas biznes qilganmiz mashinada. Lekin 4 ta odam to'liq mingizganim yo'q. To'liq mindirib. Arqasindagi odam o'tirgan yo'q hali. Ha. Endi buni sotib olib qanaqa mashina qilamiz endi? Kobul salaman. Ey yashang, Kobul. Endi qaridim. Qaridingizmi? Ha, hali yoshsiz ey, qaridim. Bo'ldi, 60 kelgan. Bo'va, to'xtang. Pastlarni ko'rsatib o'taydi mashina. Bemal, bemal. Mana past holatlar ko'rib turibsiz mashinani. Paroqlari shu holatda. Mana chiqullar, mana bu pastki nimalar qoplab qo'yilgan. Damasning salonlari mana ko'rdingiz, ideal holatda. Tepalari ko'ja bilan qoplangan ekan. Mana bu tomondan ko'rsatadigan bo'lsak, mana kolonkalari yon boshida o'zgarmagan. Orqasiga gaz o'rnatib qo'yilgansiz, ha? O'rnatdim. Ko'rdingiz, balonlar yap yangi ekan, 65 talik metani bor, mashina ideal holatda. Usta kelib tashaladi, petno kraskasiga ko'riladi albatta. Zapaskasi tushib ketmaydimi? Tushadi-da. Tushib ketadimi? Qani, orqasi qulfaganda? Ochayimmi? Qasini ko'rsatmoqchi edim-da. Ha, bemalol. Mana mashinaning ko'rinishi, xullas ideal holatda. Mana. Biz gazel tushim ko'p berkan. Gazeldimi? O'tamiz, amaka, hozir o'tamiz. O'tir, gazel. Xudo xolasa. Mana shu holatda, mana to'n kraskasi yopilmaganmi? O'z zavod shu shundaymi? Zavod shu shunday. Zavod shu shundaydi. Hozir Xorazmniklar chiqarganida. Ha, Xorazmdan chiqqanda emas. Ha. Xo'p, endi bo'ladigan narxni aytaylik. Bo'ladigan narxni ayting endi. 1-2 million o'tib beraman. 1-2 million, ha? Ha. Variant boshini 3000 dollar beradigan bo'lsa qilib berasizmi? Variant u janjalga meni taqat. Kerak emas, ha? Yo'q. 6.5 ga telefon qilaversinmi? Ha? 6.5 naqqa telefon qilaversinmi? Naqqa turibdi, bermayapman-da. 6.5 bozor nechib qildi? 65 qilyapti. Bermadingiz-a? Xudo ustiga bir 100-200 dollar qo'ysa beraverasiz. Telefon nomeringizni aytib o'ting endi bu. 97-lik. 97-lik. 97-lik 214. Aha. 0259. 0259. Salomlaringiz yo'qmi tanish bo'lsalarga? Ismim Muhammad. Muhammad. Hammaga salom. Hammaga salom. Ana. Muhammad bobo. Hurmat yo'lga. Ishlaringizga omad, savdoingiz barakasini bersin, mayli. Sog' bo'ling, rahmat.
Mayli, salomat bo'l. 2014-yil ishlab chiqargan Damas mashinasi, ko'rib turibsiz, ko'rinishlari yaxshi holatda. Kraskasi kerak bo'lsa, qaysi tomonda kraskasi? Orqada o'tsa, petnosi bor. Orqa tomonda, o'ng chap. Tosh tekkan joyi bor, petnosi. Kraskasi toza. Kraska toza. Radnoy. Mana ko'rib turibsiz, balonlarning holati ideal holatda. Yil necha dedingiz aka? 2014 mashina shunga qilinmagan, chiqul polutlar o'rnatib qo'yilgan. Mana shu holatda o'zgartirishlar, audio sistemasi o'zgargan. Mana bu richaklari qo'yib qo'yilgan, mana bunday uskunalar, barlari mavjud mashinada. Yurgan holati 160 ming yurgan, shundaymi? Polga tashab qo'yilgan. Xullas, mashina xarajati bormi qo'shimcha? Yo'q, xarajat. Qo'shimcha xarajat yo'q. Mashina oldin nima ish qilgan? Yuk tashigan, to'g'rimi? Hop, ochib qo'yamiz. Mana shunda ko'rsatadigan bo'lsak, mana pullar tashab qo'yilgan, mana shu holatda paroxlari ko'rib turibsiz, u tomonda gullagan tomoni endi gullayman degan tomoni bor ekan bu tomonda. Mana shu ko'rinishda pioner bu oldingi safar chiqarmagan bidim buni? Yo'q, yo'q. Pioner audio sistemalari bor ekan. Mana mana tepa ko'rinishi, chiqullari pastki poliklari mana shu holatda. Damas avtomashinasi mana tomonda ko'rsatib gullayman degan tomonlari bor, pastki holatlari mana shu holatda. Damas avtomashinasi tepada, mana tomonlarda mana shu holatda kraskasi ko'chgan tomonlari bor ekan. Orqasi qulf ekan, orqasida xullas baloni ideal holatda zapaskasi. Ochib yuboringchi, aytilishi qancha bo'ladi mashinani? 60 million aytilishi. Yili necha dedingiz? 60 million. Bozor necha pul qildi? 120 million. Bozor necha pul qildi bozor? 56. 56 qildi, bermadingizmi? Sizga bir 100 qo'ysa berib yuborasiz xudo xolisa. Tilishlikdan buyog'i? O'zi mana bu nima bo'lgan bu tomoniga? O'zi zavodchi shundaymi? Zavodchi. Suyagi butmi? Mana mana shu ko'rinishda balonlari nimalar o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana mana shu holatda. Mana shu holatda ko'rinishi Damas avtomashinasi. Boshdan 3000 bersak. Boshdan 3000 bersak. Gaplasa ularmi 3000 bilan? Faqat naqdkami? Barterchi. Barterim yo'q. Eng bo'lsa kelishamiz. Eng oxirgi narxi kelishtiramiz. Kelishlar, boshdan bir 2000 3000 dollar yetmaydigan bo'lsa? Boshda 2000 3000 yetmaydigan bo'lsa? Buragacha gaplashamiz. Buragacha gaplashish mumkin. Qayer mashinasi? Do'stlik. Do'stlik tumani. O'zi Angrendiki, Angrendi bu dadagimdi. Do'stlikka. Bu dokument yaxshimi? Dokument tayyor, hamma narsa. Tayyor. Nomerni aytib o'ting. 93-lik. 70-lik. 711. 61-64. 64-64. Do'stlamisiz? O'zingiz do'stlikdanmi? Yo, o'zim do'stlikdanman. Men ham do'stlikdanman. U men ham do'stlikdanman, Sadindan. Mayli, savdo ajbersin, sog' bo'ling. Labo avtomashinasi 2020mi? Amaki? 2020. Besplatni. Hammasi besplatni. Labo avtomashinasi 2020-yil aytilishi. Qancha aytasiz? Oxirgidan 9000 deysiz. Oxirgidan 9200. Qanday o'zgartirish kiritgansiz mashinaga? Zavod 3 kun bo'lgan chiqqan. 3 kun bo'lib chiqqan ekan. Gaz o'rnatilgan mashinaga. Xullas, hamma narsa sirotmi? 2 kun bo'ldi. Zal salon. Qarang, salonda necha pul o'zi bundan? Salonda 87 million. 80, xullas endi o'zingizga bari 100-200. Qanisha qolsa o'sha. Xullas, salonda u yoq bu yoq bilan 100-200 qo'shib bersa qilib beraverasiz, to'g'rimi? Agar yangi oladigan bo'lsa necha qancha kutadi buni? 8 oy. 8 oy kutadi buni. Yo'q, shunchalik. 8 oy zarar bo'lmaydi. 8 oyni hisoblab sizga 100-200 dollar sizga qo'yib beradi, to'g'rimi? Tirichiliklarda buyog'i. Xullas, yangi Labo avtomashinasi ochib qo'yamizmi? Pashka turibdi, mana yaltillab turibdi shu mashina. Balonlari ideal holatda, gaz shu mashinaga gaz o'rnatilmagan, benzinda akkumulyator ham yonboshda bo'lar ekan bu shu mashinani. Pachka turibdi. Mana yozib qo'ydik. Mana.
Xullas ideal holatda yurgani 59 km yurganmi? Ha, 59. Yo 591 mi? Yo 59. 59 km yurgan mana. Ideal holatda. Xullas mashina ideal holatda, narxini tanishtirib o'tamiz obunachilarimizga. So'raganlar bordi Labatta mashinasini. Endi eng oxirgi narxi 9. Variant qilib beramizmi? Sko'ku. Yo, variant. Variant yo'q-a? Barterchi? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Telefon nomeringizni aytib o'ting. Kerak. Kerak. Nomerni ayting, telefon nomerini. 90 265 90 265 53 35. 50 3 3 35. 35. Rahmat, sog' bo'ling. Ikkinchi labo keladigan bo'lsak, Alisher. Alisher jon aka, laboning narxi necha pul bo'lyapti buni? 9200 sizda? Xullas, uyoq usti tirichilik tabiyog'i, ustiga zavod narxidan 100 dollar, 200 dollar bo'lsa, qilib beraverasiz, to'g'rimi? Ajdaniyasi 6 oy bo'lar, to'g'rimi? Mana bu ham yep yangi pachka mashina, bu kelgan chiqqaniga qancha bo'ldi aka? 4 kun bo'lgan ekan shu mashina, Labatta mashinasi ko'rdingiz, ideal holatda. So'raganlarga yangi Labatta mashinasi, keyinroq sal eskiroqdan ham ko'rsatib o'tamiz. Gaz xuddi bu ham shu gaz o'rnatilmagan. Xarajda qilinmagan mashina, zavoddan olib kelib shunday qo'yilyapti, to'g'rimi? Mana ko'rib turibsiz, buniki 22 km yurgan ekan. Zavoddan uyga, zavoddan bozorgacha. Xullas, mana ideal labo avtomashinasi, yap yangi, mana turibsiz, yaltillab turibdi, 3 kun bo'lgan kelganiga. Oxirgi narx 9 ming lari, gaplashib olsa bo'ladi. 9200. 9200 mi? Siz variantga qilib beraverasizmi? Yo'q. Variantga yo'q. Nomerni aytib o'ting. 91. 91lik 568. 0504. 0504. Bu raqam telefon qilib qo'shimcha ma'lumot olishingiz mumkin. So'raganlarga Labatta mashinasi. Aka, savdo yursin, sog' bo'ling. Sog' bo'ling.